Bir zamanlarda bir kişi bo'lgan, nihoyatda bir quvvatli, zolim bo'lgan kishilarning yonida yordamchi bo'lib yurardi. Zolimlarga yordamchi edi. Dengizni bo'yidan o'tib ketayotsa, bir baliqchi katta baliqni tutib chiqarib kelyapti dengizdan. Haligi zolim zulm qilib o'rgangan zolimlar oldida yuradi, menga berasan mana baliqni. Hali baliqchi bermayman dedi. Nimaga senga berar ekanman? Bu meni bolachaqamning rizqi. Olib borib sotaman, bolachaqamga sarflayman buni dedi. Shunda boyagi quvvatli kishi bir urdida baliqni qo'lidan tortib olib ketdi. Zulm ko'rdi baliqchi. Duo qildi. Parvardigor, meni zaifligimdan foydalanib, menga zulm qilib, bolachaqamning rizqini tortib ketdi. Parvardigor, o'zing ko'rding, quvvatingni, qudratingni, azamatingni bir ko'rsatib qo'y bunga dedi. Baliqni ko'tarib ketayotganda haligi baliq shinchalog'ini tishlab oldi. Bordi, bir kun o'tdi, ikki kun o'tdi, shinchalog'idagi og'riq qattiq bo'lib ketdi. Tabibga bordi, kesish kerak dedi. Kesmasang kaftingga o'tib ketadi dedi. Shinchalog'ini kesishdi. Bir qancha vaqt og'riq to'xtagan bo'ldi-da, keyin u og'riq kaftiga ham o'tdi. Yana chidamasdan yurdi, tabibga bordi, tabib kaftingni kesishlik kerak, chig'anog'ing yetmasdan turib dedi. Kaftini ham kesishdi. Ozgina og'riq qolgan bo'ldi, ozgina vaqt o'tgandan keyin chig'anog'ida ham og'riq o'tdi. Chig'anog'ini ham kesishdi. Yana ozgina vaqt o'tdi, yelkasidan kesishlikka majbur bo'lishdi. Aytishdiki, yelkandan kesib olmasang qo'lingni badaningga o'tib ketadi o'lasan deyishdi. Yelkasidan kesishdi. Yelkasidan kesgandan keyin tabib so'radi. Sen nimaga bunaqa bo'lyapsan? Axir odatda bir kesganda to'xtar edi. Biror bir ayb ishing bormi, gunohing deganda baliqchi bilan qilgan muomalasini eslatdi. Shunda tabib aytdiki, "Ey bechora" dedi. Sen o'sha mazlumni qaytib borib rozi qilib qo'yganingda, buna qilib qayta-qayta qo'lingni kesishlikka to'g'ri kelmas edi. Endi tezroq bor, badaningga o'tib ketmasdan turib, kechirim so'rab, tavba qilib rozi qilib olgan hali baliqchini dedi. Istab-istab borib topdi. Topib oyog'iga yiqildi. Meni holimni ko'rib, rahming kelsin. Men senga zulm qilganman, meni kechir dedi. Kimsan sen deb so'raganida, falon vaqtda sendan baliqni qo'lingdan tortib urib olib ketganman dedi. Meni haqimga duo qilganmiding shunda deganida, duo qilgan edim. Parvardigor, meni zaifligimdan foydalanib, meni haqqimni olib ketdi, bolachaqam rizqini olib ketdi. Ey o'zingni qudratingni, azamatingni, buyukligini bir belgisini ko'rsatgin degandim. Boyagi zolim, Robbim senga ko'rsatdi, duoingni ijobat qildi. Qudratini ko'rsatdi, endi meni kechirgin dedi. Hali kishi kechirdi. Zolim aytdi. Alloh taologa istig'for aytaman. Tavba qilaman va qaytib zolimlar diyorida yordamchi bo'lmayman. Ularni eshigin tagida turmayman dedi. Tavba qilib zulm qilgan odamini roziligini oldi. Endi qancha odamlar bor, zulmni ochiq qilib yurib, jinan temayapti ularga. Bilingki, Alloh taolo beparvo qo'ymayapti. Alloh taolo tashlab qo'ymaydi, Alloh taolo muhlat beradi. Alloh taolo muhlat beradi, tashlab qo'ymaydi. Wala taqsabanna Alloha ghafilan amma ya'malu zolimun. Allohni Alloh taolo aytayapti. Allohni zolimlarni qilayotgan ishlardan g'ofil deb sanamanglar dedi. Innama yu'akhiruhum li yawmin tashqasu fihi al-absar. Ha, ko'zlari shunday ochilib qatib qoladigan kunga kechiktirib qo'yapti. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Videoyimiz tez chiqish uchun videoyimizga like tugmachasini bosing. Albatta obuna bo'lishni unutmang.